Oldingidek bulbulchangiz sayramayaptimi? Oldingida ertalab turganingizda xursand qilmayaptimi? Qo'ygan maqsadingizga tez yetyapsizmi? Hurmatli kuzatuvchilar, hazil hazili bilan. Lekin agar sizlarda urologik muammolar bo'lsa, misol uchun prostata yoki o'sha maqsadga tez yetishish yoki ertamizki kechki payt qo'yib yuborish, shu kabi uyatli dard dardinglar bo'lsa, marhamat, sizlarga biza 100% tabiiy mahsulotni taqdim etamiz. Sifatiga kafolat beramiz. Bu просто video gapiraveraman. Да. Sifatiga 100% kafolat beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, biriktirilgan Yo'q. ilovaga Kommentariyada plyus qoldiring va biz sizga to'liq ma'lumot beramiz. Shunaqa muammolar bo'lsa, xullas, kommentariyga plyus qoldiring va biz o'zimizni siz bilan bog'lanamiz. Direktoringizga qarab turing, запрос ga tushib qolishimiz ham mumkin. Xo'sh, reklamani ko'rding. Nimani kutyapsan? Yoz tez tez. Bundan battar bo'lib ketmaguncha. Yep.